Nima bo'lsa, Ey, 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 ey. Ya onasini ko'rsin buni. Ye, qo'shni. Kerak endi olib beray. Nima ketyapti? Nima ketyapti? Onasini ko'rsin, mana shu noyabr bo'ldi, mana shuni kesaman, mana shuni kesaman. Bir kishiga ham oson emas, ikki kishi bo'lishi kerak. Uyda odam qolmasa charchaman. O, salomat bo'ling. Kelyapsizmi qo'shni? Charchamayapsizmi? Ha, sekin ko'rmaysizmi? Noyabr bo'ldi. Noyabr bo'ldi, shuni chiqaraveraman, chiqaraveraman. Choylarni damlab qo'yibsiz. Ha, choylar damlab qo'yib, qarang. Ha, Mana ularni yemayapti mol. Molimni sotib yuboraman, onasini ko'rsin, o'tam uvol ketyapti. Qo'shni, men sizga oson yo'li bor. Ha, o'zimizda o'zimiz ishlab chiqaryapmiz. Olov дробилка si bor qo'shni. O'shanda bitta O'zi bir dona mol, ikki dona qo'yim bo'lsa, u qimmatli qiladi menga. Qo'shni, arzonidan qilib beramiz. Universal, o'sha yaxshisidan, universaldan qilib beramiz qo'shni. O'sha yaxshi Narxlari variantdan arzonmi? Narxlari arzon qo'shni. Buni tashlang. Yuring, men sizga yaxshisidan bitta beraman. Qo'yaveraymi, kerak emas menga bo'lmasa. Ey, bo'ldi qo'shni. Omadjon, mana Bu aka. poyam bilan kelyapman uka. Bo'ldi, yaxshi. Poyamni chiqarib berasiz, maydalab olaman. Gap, gap. Bermay, bunday qilib o'zimnikidan qiladigan bo'lsa, yana o'zim ana remont qilib ishlataveraman. Yana ishlataveraasiz. Ishlataveraman. Maydalab Maydalamasa olmayman uka. Aha, Maydalab ko'rsatasiz keyin olaman. Gap. Bo'ldi. Ko'rsating. Ko'rsat. Bosinchi. Birinchi aka, keling. Mana shuni o'zim chiqarasiz, o'zim poyam. Ha, bo'pti, chiqarib beraman aka, Chiqaring. Chiqarib beraman. U, mana ko'ring, oldin bir boshdan ko'raylik aka. Bu bug'doy aka. Bu o'zi maydavi bu. Buni ham maydaladim. Kepak holatga olib keladi. Kepak Kepak holat. holatga olib kelmasa olmayman bu. Bo'ldi. Sotali makani ko'ring. Ye, bu qattiq bo'ladi-ku bu. Maydalaydi. So'tasini ajrataman, ajratmayman, tashlayveradim. Shuni solaverasiz. Oza-oza. Yaxshi qo'ysangiz-chi. Aka. Endi bunda poyezdni chiqarib beraman. Bo'ldi. Mayda chiqarmasa olmayman. Buni ham maydalamasa mana shunda. Aha. Bepulga berasiz menga дробилка. Bo'ldi, gap bepulga beraman. O'ting aka, bu yerga o'tib olsangiz, Qani? Men ko'rsatib hozir berasiz, birinchi- bir-bir. bug'doydan chiqarib boshlab beraman. Bo'ldi. Qani ketdik. Boshlaychi ko'raychi men oldin. Mana qarang aka, mana qarang. Voy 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 voy, nima deydi? Bir parcha chiqarib oldi bu. Ana, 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 nima deydi bu? Zo'r-ku. Boshini ko'raylikchi. Nima deydi chiqishi? Chiqishi nima deydi? Qani men ko'raychi oldin. To'xtang, chiqarib olsam o'chiraman, ko'ramiz, qarab turing. Hozir o'chiraver, a? O'tiring. To'planchi? To'xtangchi, men bir ko'raychi. Siz baqir-chaqir qilasiz. Baqir-chaqir qiladigan ish bo'lyapti. Mana qarang, nima deydi? Bu maydalaveryapti-ku bu. Nima deydi? Mana, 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 mana. Bu zog'ini ishlatib yurgan ekanmiz. Endi qarab turing. Endi qarab. Buni chiqarmay deyapsizmi? Buni hayotda chiqarolmaydi. Qarab turing. Soling, o'ting. Ya, Soling. ya chiqarolmasa-chi? Chiqaradi, soling. Tashaveraymi? Tashlang. Hop! Ey, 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 ey. Nima ketyapti? Nima ketyapti? Solingmi? Soling, soling. Nima deydi? Nima deydi? Maydalaver bu. Maydalaydi, maydalaydi. Tashlaychi. Yopra, qanaqa zamonda kirib qoldi? Nima deydi? Maydalaverar ekan. Ani jodingizni bor-u, Ha. ko'mib qo'ying. Ha, u sinib ketdi, ko'rdingiz-ku, onasini. Sinib ket. Qani olib Endi kel? Nimani olib keldingiz? Men o'zim poyamni chiqarasiz, u kerak emas. O'zingiz yumshoq poya bo'lishi mumkin, u qattiq poya meniki. Ha, bo'ldi. Aynan siznikini chiqarib. Mana shuni chiqarib berasiz. Bo'ldi, ipini yeching. Ipini yeching. To'yni baqib ulab olaman. Poya ham, ha? Atay quritib olib keldingizmi, Bizda osadingmi? qattiq poya bo'ladi uka. Bu qani, bu so'talar. Yo'q. Yemayapti mana shunisini, o'shuning uchun kerak. Agar yirik-yirik bo'ladigan bo'lsa olmayman uka. Maydalab bersa olaman. Maydalaymiz. Maydalang. Setga qo'yaymi? Setkasini qo'ying. Ha, set bu o'zi setga qo'ymasa chiqarsa o'zi yaxshi chiqaradi-yu, mayli setkasini ham qo'yib chiqarib beraveraman. Yo'q, menga manunda chiqarib berasiz. Menda chiqaraladimi? Chiqaradi, gap-gap. Bo'ldi. Somonni hozir bunda poyani chiqaraylik. Hop. Keyin somonni bu sholi poxolni chiqarib beraman. Sholi poxolga Sholi o'xshaydi. poxol ham chiqaraveradimi? Sholi poxolni men bu ko'rsataman aka. Bo'ldi. Sholpa chiqarolmaydi deyishyapti odamlar. Chiqaradi, nimaga chiqarmaydi? Ha, qo'shnim olib kelib chiqarolmayapti, qayerdandir olib kelgan. Bundan olgan yo'q-da aka. Ha, buni olmagan. Mashimi? Ha, hozir. Mashimi poyezd? O'chiring bir ko'raylikchi. Omadjon, bu o't qani sotalari buni? Sotasi yo'q uni. Qani sotasi, sotasi. Qani Mo'ni qarang, mana. Mana shuni aytasiz, joyingizda bo'lmayapti mana shu narsa. Yo'q, bu bunaqa bo'lmayapti o'tda. Ana, Bu sotasini qayerga tashladingiz buni? sotasi ichida ketdi. Maydalab yuboradi mana Bu shu. yumshoqligini qarang. Mola chaynamay yutib yuboradigan qilib yuborarkan-ku buni. Nima? Uni mayda tishini ham chiqarsa bo'ladimi, bo'lmaydi? Bo'ladi. Chiqaramiz. Bo'ldi. Chiqaramiz. Unda chiqarib ham qo'yavering, u isham. Yo'q, chiqarib beraman, mo'ni chiqarib beraman. Ya buni chiqarib beraman. Ha, mayinligini bir ko'ring. Bir ko'raychi. Molimga ham ish qolmas ekanda, ha, yutib Molingiz yuboraverarkan. ish qolmaydi aka. Shundoq yutadi. Qani bir ko'raylikchi. Bu setkasini ham ko'ryapsizmi tushishini? Mana, bu tomonga o'tdim, setkasini ham ko'ryapsizmi tushishini? Oqson Ketdi. ekan-ku bu. Mana, mana. Ye, o'g'lim ham chiqaraverarkan-da. O'g'lingiz ham chiqaraveradi. Qani ketdi? Ko'raylikchi. Bu somon turibdi. Somon. Mashimi? Maqtovingizni. Birligini qarang, yo'q, yo'q bu. To'xtatibdi. Chiqarib olay endi. Molingiz olib ketasiz buni. Molim duo qilarkan-da, duo qilarkan-da, duo qilyapti molim. Bo'lar, to'xtaysiz. Ko'raylik. Omadjon, Nima deydi? molim ham dunba sovormasinmi? Qo'ydi singar buni yeb Nima soladi? Temir Dunba soladi. Molam duo qilarkan-da munosib ekan. Albatta aka. Zo'r ekan apparat. Buni tishlari nechta bo'ladi u? Tishlari 18 talik bo'ladi, 24 talik bo'ladi. Har xil holatda bo'ladi. aka. Bu hali tiqilib qolsa o'zi tashlaydimi yo kuyib qoladimi? O'zi tashlaydi, o'zini zashni ключателлari bor Ha, aka. tashlaydi. Tashlaydi. Endi aka qarang. Bu mana sholi poxol olib kelib qo'yganmiz. Ha, Sholi poxol. qattig'ini chiqaringchi. biz Sholi poxol deysiz mana. Bu sholi poxolmi ko'ringchimi? Olib turingchi. Albatta, mana shuni chiqarib bersa gap yo'q. Chiqarolmasa Sholi poxolmi? sholi sholi pol. Sholi pol. Ko'rsating. Sholi poxol. Molim maza qilarkanda narxini kelishib qolsa ham olamiz. Xudo xolasa. Endi. Bo'ladi. Omadjon. Sallanma uka, sallanma. Nima deydi? Вообще идеально. Motorlari ham masla bo'ladimi? Yangi bo'ladi. Bo'ldi uka. Yangi. Mana yangi motorlidan. Drabilka yoqdimi? Trabilkaga gap yo'q. Pulini Bu kelish. narxi nechi pul bu? Narximi? Bo'ladigan. E uka, Laba. uka manchi Mana, ey, sinovdan o'tgani, sinovdan o'tgan. so'rang uni. Uka, Pulini kelishaylik, pulini. yo'q, men buni olib ketaveraman mana ertalab olib ketaverar ekanman. Voy. Mana qarang. Ertalab Mazza ekan-ku bu. Ertalab Dastlabki kerak emas qo'shni. Ha, Olib ketaveraman. Puli Olib nechi ketdi. pul? Pulini gapiring. Pulimi Aha, 2,5. 2,5 million. Shu berasizmi? Shu beraman. Qo'ni qo'shnichilikka Qo'ni qancha qo'shni. qilib berasiz? Mardga mardman mana. Gapiring. 2 300 000 qilib beray. 2 million 300 dan tushib bering. Biz ham sizni ham поддержка qilyapmiz. Mani 2 million 300 mingga xo'p pulim bor, olarman. Xo'p. Musofirda yurgan akalarimizchi? Agarda sizni singari joyimdan kelib olib ketsa, gap 2 milliondan beraman. Rozimisiz? 2 milliondan Baraka. olib ketaveradi. Olib ketavering aka. Bo'ldi, men olib ketaman. Olib ketavering. Mashina shart emas menga. Mashina shart qilib kelib qilib berib, mana shu kelishsin, xonadonimizda ishlatib yurgizib, mana shu akan singari kerak bo'lsa makka, bug'doy, nimaki bo'lsa chiqarib beramiz. Xudo xohlasa aloqaga chiqishaveradi, yengil qilib, arzon qilib qilib beraveramiz. Xudo xohlasa akalarimiz olib sotar akalarimiz ham, xudo xohlasa foydalanaman deganlarga ham, xudo xohlasa dilerlik qilaman degan akalarimizga ham, xudo xohlasa arzon narxda chiroyli qilib qilib beraveramiz. Aloqaga chiqishaversin. Layk bosib, kommentariy yozib, gumillab tursalar, xudo xohlasa keyingi videomizda bitta дрелка ni bepulga, xudo xohlasa shartimizga yetsa beramiz.